Assalomu alaykum, hurmatli Uzazbo foydalanuvchilari. Bugun biz uzazbo.uzdan beg'araz asosiy vosita yoki TMZ qabul qilish uchun ishonchnoma jo'natishini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda rahbar login paroliga kirib, biz ishonilgan vakilga login parol ochishimiz kerak bo'ladi. O'sha uchun boshqaruv tashkilot sozlamalari foydalanuvchilariga kiramiz. Bizda endi yaratilgan bo'lib turibdi. Endi uni qanday biz plus tugma orqali ishonilgan vakilga qanday login parol ochishni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda rahbar ro'yxatdan o'tilgan bo'lishi kerak. Ya'ni rahbar login paroli mana shu yerda zaregistrирован degan joyda ptichka bo'lishi kerak. Bu rahbarniki. Bu ishonilgan vakilga emas. O'sha ro'yxatdan o'tilgan rahbar faqat foydalanuvchi yaratishi mumkin. Endi biz PNFL ni yozamiz, ya'ni doверенность kim nomiga jo'natilgan bo'lsak, kim nomidan jo'natilgan bo'lsa, ishonilgan vakil PNFL yozamiz. Avtomatически familiya mana to'ldiriladi. Imya пользователя login yaratamiz. Tizimda ushbu login takrorlanmasligi kerak. Agar ushbu login band bo'lsa, xatoligi chiqadi. Misol uchun Zokirova bor, biz Zokirova 2 qo'ydik misol uchun. Parol yaratamiz. Parol 7 ta simvoldan kam bo'lmasligi kerak. Uning ichida yana kamida bitta harf, bitta raqam va bitta simvol bo'lishi kerak. Telefon raqamini kiritamiz. Roliga materialni ответственное лицо tanlaymiz. Roliga status aktiv qilamiz va сохранить tugma orqali foydalanuvchini yaratamiz. Undan keyin biz buxgalter, ya'ni bosh hisobchi loginga kirishimiz kerak. Bosh hisobchi loginga kirganimizdan keyin biz dokumenты, учет основных средств va доверенности на материальные активы и TMZ qismiga kirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu bizda bitta yaratilgan bo'lib turibdi. Endi biz plus bosamiz. Misol uchun ishonchnoma yaratish uchun plus bosganimizdan keyin data avtomat mana 10 kunlik data окончания chiqadi. Materialniy ответственное лицо, ayniqsa biz ochganimiz ishonilgan vakilga ochganimiz login ushbu familiya bo'lishi shart. Mana shu yerda materialniy ответственное лицо o'sha familiyani tanlaymiz. Kontragentga esa qaysi tashkilotga ishonchnoma jo'natganimiz kontragent tanlaymiz. Seriya raqam avtomat chiqadi. Buxgalter tanlaymiz, direktor. Kommentariy kerakni tanlaymiz va полное наименование degan biz endi o'sha mahsulotni yozamiz, количество miqdorini yozamiz, единица измерения tanlaymiz va saqlash tugma orqali saqlaymiz va buxgalter bilan провести tugma orqali проведено holatiga keltiramiz. Проведено holatiga keltirganimizdan keyin biz rahbar login parolga kirishimiz kerak bo'ladi. Rahbar login paroliga kirganimizdan keyin biz yana o'sha dokumenты, учет основных средств, доверенность на материальные активы и TMZ, medikament, GSM, farqi yo'q, TMZmi, hamma ishonchnomalar bu joyda jo'natiladi. Alohida misol uchun учет товар материальных запасов emas, ya'ni учет основных средств, доверенность на материальные активы и TMZ. Mana shu joyga kirib, endi kalit bilan готов к отправке bosamiz. Ya'ni kalit bilan emas, ya'ni rahbar login paroli bilan готов к отправке bosganimizdan keyin bo'ldi, rahbar tasdiqladi. Endi yana bosh hisobchi login paroliga kirib va kalit orqali yoki token kalit orqali uni jo'natamiz.
Bosh hisobchi login parol kirganimizdan keyin dokument учет основных средств доверенность на материальные активы tmzga kirib, endi mana отправить tugma paydo bo'lib qoldi. Готов к отправке holat bo'lgandan keyin va kalt orqali biz tasdiqlaymiz. Kalt bilan tasdiqladik. Отправлен holatiga keldi. Undan keyin biz ishonilgan vakil ochganimiz login paroliga kirishimiz kerak bo'ladi. Bosh hisobchi login parol orqali jo'natib bo'ldik. Keyin biz mana ishonilgan vakil login parolga kirdik. Ya'ni doверенность ichida va yana takrorlayman, doверенность ichida familiya, imom, otchество va mana shu login, ishonilgan vakil loginda bir xil bo'lishi kerak. Endi yana o'sha dokumenты, учет основных средств, доверенность на материальные активы tmz ga kiramiz. Mana отправлен holatida turibdi, ishonchnomamiz. Uni провести tugma orqali qabul qilamiz. Bo'ldi. Status утвержденga o'tdi. Endi o'sha доверенность, o'sha ishonchnoma bizga beg'araz berishi kerak, tmz beg'araz berish kerak tashkilotida ko'rinib turibdi. Endi ushbu tashkilot bemalol tmz yoki asosiy vosita spисание qilib beg'araz tanlab ushbu doверенность tanlasa bo'ladi, o'sha ko'rinadi. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar.